Inoyatullo Andijoniy taqdim etadi. O'zbek shou biznesi yulduzlari. Aktyorlar, aktrisalar, sportchilar, siyosatchilarga ular kutmagan naqd. 33 savol loyihasi. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, assalomu alaykum aziz do'stlar. Bizni uzoq yaqindan tomosha qilayotgan 33 ta savol loyihasining aziz muxlislari, bu sizlar uchun maxsus karantin style soni. Demak, bugungi mehmonimiz, maskani hech qachon unutmang, dahshat. Demak, bugungi mehmonimiz ajoyib aktyor, xonanda Javohir Zokirov Guldiroz Qarsagilar ostida. Aynan Javohir akaga men 33 savolni yubordim. Ular esa menga javob videolarini yubordi. Hozir bundan nima hosil bo'lganini ko'rib o'zingiz baho berasiz degan umiddaman. Ismi sharifim bilan mashina atalsa qanday bo'lar ekan degan savol. Menimcha yaxshi savol. Mashina hali o'ylab ko'rmadim, lekin mototsikl, Yava degan mototsikl bo'lardi SSR paytlarida. Meni ham Java deyishadi. O'tdi Java deb yozilar ekan-da mototsiklni. Mototsikl Java yaxshi menimcha. Mashinani lekin bilmadim, Javohirlar deb atalsa yomon bo'lmasdi. Hozircha sifat uncha yaxshi emas seriallarimizdan, lekin bittasida tushdim. Menimcha sekin-sekin yaxshiga yaqinlashib kelyapmiz zo'r serialga. 3 ta so'z bo'lsa, pul yo'q. Yana kampet, bir xillarida kampetsiz hech mumkin emas va yana pul yo'q. Insonni depressiyadan bir narsa olib chiqishi mumkin, bu ish. Faqat bir narsani, o'sha siz yoqtiradigan ishni qilish va to'xtamasdan ishonish deb o'ylayman va yaxshi zo'r-zo'r mungli qo'shiqlar yordam beradi. Depressiyadan juda zo'r olib chiqib ketadi. Astagfirulloh, astagfirulloh. Eng ko'p qilinadigan zikr mana shu. Ko'pincha uy usti yaltiroq, ichi qaltiroq, panelli uylarga o'xshaydi. Keyin bu uylarni tomi yo'q deb hisoblayman. Lekin bu hozircha deb umid qilaman. 6-chi savol. Eng qiyin kasb bu shifokorlar va doktorlar deb o'ylayman, chunki virusdan ham oldin ularga ta'zim qilardim har doim. Albatta bo'rilarni boqqan bo'lardim. Ko'p-ko'p bo'rilar. Birinchi bo'lim mashhurlikka intilish keragi yo'q. Ikkinchidan bitta rol o'ynab o'zidan ketib qolish kerak emas. Uchinchidan yaxshilab o'ylab ko'rish, aktyorlik bo'lish kerakmi yoki yo'qmi bilmayman. 10-chi savol. Mana ilon ilovanda tezroq bu koronavirus yo'qolsin-a. Blitz savollar. iPhone 9 yildan beri iPhone. Instagram kundalik daftarim. Har doim bolalar guruhi eski kalish. Sotqin bu Rustam Sadiyev shedevri va hali bunaqasi bo'lmagan. G'iybat juda yomon narsa, lekin hammamiz shu ishni qilib turamiz. Jahongir Otajonov bu haqiqiy shoumen. Koronavirus bu peshana. Zindon bu o'zgarishni xohlamaganlar, o'zini ustidan ishlamaganlar zindonda. Kuyov bu diakon. Yolg'onga stop. Butun fake narsalarga stop. 12-chi savol. Hech narsani sindirmaganman. Endi bo'lgan bo'lsa esimda yo'q. Telefonni ham sindirmaganman. Anjali ballardan salomlar da. Toshkentda ishim xafa qilmayaptimi?
xafa qilsa bizlarga aytib qo'yinda. Biz borib gaplashib qo'yamiz-da ular bilan hammasi bilan. Bo'ldi-da. 17-chi savol. Albatta bu sir. Chunki har bir insonda sir bo'lishi shart. 18-chi savol. Mana shu syomka boshlanishidan oldin shu urush sahnalarida 1, 2, 3 deb boshlaymiz-a. 19-chi savol. Hech qanaqa maslahat bera olmayman. Afsus. Chunki meni maslahatimni hech kim eshitmaydi. 20-chi savol. Albatta cho'mtakda darsmol, pul, uy kaliti va sigaret chakasi, sigaret va zajgalka bo'lishi shart. Но если есть в кармане пачка сигарет, я кушу барды. 21-чи савол. Бақча пайтымда албатта партия торсы шерлер айтарды. Партия, партия, бізнің жаны жан партия деген шерлер болады. Лекен хаз есімде йок. 25-чи савол. Бақт формуласы бу хатыржам айлы. Болды деп ойлаймын. Шунысы етерлі. 26-чи савол. Мен болганымда полителей дердим. 27-чи савол. Замонавий дуэль батл деп номланади. Ва эслатиб ўтамизки, Жавохир Зокиров айни дамда Туркияда serial suratga olish ishlariga bir guruh aktyorlarimiz bilan ketgan edilar, lekin u yerda ham karantin tufayli serial ishlari ham to'xtagan, ular ham shu Turkiyada joriy etilgan karantinga muvofiq unga amal qilgan holda uylarida o'tiribdilar. Sizga ham maslahatim, uyingizdan zarur bo'lmasa chiqmagansizlar va fursatdan foydalanib yurtboshimizga, mas'ul shaxslarga, shifokorlarimizga, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar vazirligiga va barcha jalb etilgan mana shu koronavirus bilan kurashayotgan vatandoshlarimizga boshimiz yetguncha ta'zim qilamiz. Boshinglar omon bo'lsin, sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga kattakon. O'zbek shou biznesi yulduzlari. Aktyorlar, aktrisalar, sportchilar, siyosatchilarga ular kutmagan naqd. 33 savol loyihasi. Inoyatullo Andijoniy.